Buyuk tariximiz guvohlik beradiki, ona diyorimizdan yetishib chiqqan faqihlarning har biri o'z ilmiy uslubi va yashagan davra sharoitiga qarab islom huquqi, ayniqsa Hanafi mazhabi rivoji yo'lida unutilmas xizmatlar qilib, avlodlarga barhayot asarlar yozib qoldirganlar. Ular orasida buyuk faqih Imom Burxoniddin Abul Hasan Ali ibn Abu Bakr ibn Abdul Jalil al-Farg'oni al-Marg'inoniyning o'rni beqiyosdir. Bu kishining asl ismlari Ali, kunyalari Abul Hasan, ya'ni Hasanning otasi degan katta farzandlari. Otalari Abu Bakr, bobolari Abdul Jalil, katta bobolari Abdul Halil, o'kishidan katta bobolari Abu Bakr Siddiqiy deb aytiladi. Burxoniddin Marg'iloniy hazratlari Abu Bakr Siddiqiy Ar-Roshidani summa al-Marg'iloniy deb tabaqot kitoblarida zikr qilinadi. Ya'ni bu kishini tug'ilib voyaga yetishlari hozirgi Farg'ona viloyatining Rishton tumanida eski Roshidon qishlog'ida tavallud topganlar. Keyinchalik Marg'ilonga otalar bilan ko'chib o'tishgan. Bu kishini Abdul Hay al-Laknavi o'zini Tabaqotul Bahiyya degan asarida bu kishini nasablari Roshid xalifalardan birinchisi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga borib taqaladi deb nasablarini keltirgan. Va bu kishini siddiqiylar deyiladi. Ya'ni nasablari juda bir oliy o'sha sahobai ikromlardan dinni juda eng peshvolari bo'lgan zotlardan nasablari keladi. Burxonda Marg'inoniyni ota tomonlari ham, ona tomonlari ham yirik faqih olimlar, yirik ziyolilar oilalari hisoblanadi. Chunki mana bu o'sha davrda Farg'ona vodiysida yashagan ko'p faqihlar bir-birlari bilan tog'a, amaka, jiyan o'laroq qarindosh rishtachilik aloqalari bo'lgan. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, masalan, Fahruddin Qozixon yirik O'zjanda, hozirgi Qirg'izistonda O'zgan shahrida tug'ilib, tavallud topib, shu yerda yirik mashhur asar muallifi bo'lgan Fatovoy Qozixon asarining muallifi bo'lgan Fahruddin Qozixon ham o'z navbatida Burxoniddin Marg'inoniyni ona tomonlaridan urug'lari hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, Burxoniddin Marg'inoniy demak fiqh ilmiga, islom ilmlariga to'g'ridan-to'g'ri kirib qolmagan. Demak, bu kishiga birinchi navbatda oiladagi muhit juda katta ta'sir ko'rsatdi. Burxoniddin Marg'inoniy dastlabki ta'limni Marg'ilonda olib, keyinchalik Buxoroda, so'ngra o'sha davrdagi diniy va ma'rifiy markaz bo'lgan Samarqandga ko'chib borgan va umrining oxirigacha o'sha yerda yashagan. Mavlono yoshlik chog'laridanoq Qur'oni Karimni yod olib, hadislarni chuqur o'rganish bilan bir qatorda islom qonunshunosligi bilan shug'ullangan. Burxoniddin Marg'inoniy hazratlari bolalik chog'laridanoq buni tabaqot asarlari tasdiqlaydi. Jumladan Abdul Hay al-Laknaviyda, Qurashiyda, Kafaviyda Burxoniddin Marg'inoniy hazratlarining shaxsiyatlari bilan bog'liq juda ko'p iliq fikrlar uchragan. Jumladan shu bolalik paytidanoq ilmga chanqoqliklari, xotiralarini, zehnlarini, o'tkirliklari bilan va o'ziga xos salohiyatlari, odoblari, tarbiyalari bilan ajralib turganliklari doimo maqtalgan va qolaversa Burxoniddin Marg'inoniy umrlari davomida ko'p safarlarga chiqqanliklari bilan ham ajralib turadi. O'sha davrda Movarounnahrlik allomalarining o'ziga xos xususiyatlaridan biri shu ediki, ular bir joyda to'xtab qolmagan, doimo dunyo bilan hamnafas bo'lgan holda Iroqda, masalan, Hijozda, Eronga, Xurosonga tez-tez safarlar qilib, u yerdagi ahli ilmlar bilan ko'rishib, Bag'dodda yoki Iroqda, Shomda va Hijozda yozilayotgan yangi manbalar, yangi asarlarni o'rganib, allomalar suhbatida bo'lib, ana shu yerda ottirgan tajribalarini, qo'lga kiritgan asarlarini keyinchalik Movarounnahrga olib kelishgan. Movarounnahrdagi, demak, talabi ilmlarga bir yangi o'quv qo'llanmalari o'laroq, yangi bir darslik, yangi bir asarlar o'laroq ularni taqdimotlarini qilishgan. Shuning uchun
Mavaronahrlik faqihlarni, jumladan Burhoniddin Marg'inoniy hazratlarining uslublarida ham Bag'dodda yoki Arab dunyosida yozilgan asarlardan farqli olarak bu yer Arab bo'lmagan xalqlar yashaganligi uchun Mavaronahrda, Buxoroda, Samarqandda, Xorazmda, Nasafda, Farg'ona vodiysida yozilgan asarlar va ijod qilgan allomalarni birinchi e'tibor nimada bo'lgan? Ana shu Arab dunyosida yozilgan asarlarni sharhlashga e'tibor qaratgan. Ko'pincha savol tug'iladi. Nega? Aynan asar bo'lsa, buni sharhlashga nima hojat bo'lgan? Yo'q, chunki bu asarlar Bag'dod muhitida, Shom muhitida, Hijoz muhitida, Arab dunyosini muhitida yozilganligi uchun bu asarlar qanchalar bizni Mavaronahr diyorlariga muvofiq keladi? Aqliy jihatdan, naqliy jihatdan, qaysi odatlar, qaysi urflarimizga monand jihatlari qayerda ko'rinadi? Urfga ko'ra yoki qiyosga ko'ra, ijtihodga ko'ra Mavaronahrlik urflarga, Mavaronahr xalqlarining, musulmonlarning odatlariga qanchalar mos keladi va ana shu joylarini bizning Mavaronahrlik allomalar sharhlab, shu asarlarni davrga, zamonga, mintaqaga moslab yozib ketishga va xalqqa tushuntirishga harakat qilganlar. Milodiy 1149-yilda Burhoniddin Marg'inoniy barcha mo'minlar orzusi bo'lgan muqaddas haj safariga boradi. Shu bilan birga piri komil sifatida Kitob ul Mashoyix, ya'ni shayxlar haqidagi kitob asarini yaratadi va o'zi ta'lim olgan 40 dan ortiq shayx hamda allomalarni sanab o'tadi. Shu nuqtai nazardan Burhoniddin Marg'inoniy hazratlari safarlarga ko'p chiqqanlar, jumladan hayotlarida ikki karra deyiladi ba'zi manbalarda, ikki marotaba haj safariga otlanganlar. Faqat haj safari niyatida chiqqanlar bilan, lekin bu safar 3 yil, 5 yildan ortiq vaqtni o'z ichiga olgan. Faqat maqsadlari hajga borib, hajning rukunlarini ado qilib yurtga qaytish bo'lmagan, yo'l-yo'lakay allomalar suhbatida bo'lib, ularni ilmlardan bahramand bo'lib, ular yozgan asarlarni nusxalarini olib hajga borib va oxirgi manzil haj bo'lib va hajdan keyin yana yurtga qaytish bizi Mavaronahrlik ulamolarga xos an'analardan bo'lgan. Bu narsani masalan Imom Buxoriy hazratlarida ham ko'rishimiz mumkin. Ular 20 yildan oshiq davr davomida Hijozda, Makkada, Madinada, Bag'dodda, Shomda, Damashqda va ko'plab shaharlarda faoliyat yuritganlar va keyin oxir oqibat yana o'zlarining yurtlariga qaytganlar. Burhoniddin Marg'inoniyda ham mana shunday jarayon ko'zga tashlanadi. U kishi o'sha musulmon arab o'lkalarida bo'lib, Balxda, Marvda, Marvaziylar ostidagi, Balxiylar ostidagi ko'plab Hanafi ulamolarini, demak, suhbatida bo'ladilar. Va mana shu ayniqsa ana shu Balxda bo'lganlarida Abu Bakr Jujjoniy, Muhammad Shayboniyning yirik shogirdlaridan bo'lgan Abu Bakr Jujjoniy hazratlarini maktablarida bo'lib, ko'plab Kiromuddin Balxiy, Sayfuddin Balxiy kabi allomalarni asarlari, ularning suhbatlarida bo'lib, ulardan ko'p ta'sirlanganliklarini gapiradilar. Va keyinchalik Bag'dodga borganlarida, Iroqda, demak, qo'llariga aynan ana shu Muxtasarul Quduriy, Quduriy hazratlarini Muxtasarul Quduriy nomli asarlar qo'liga tushib qoladida. Bu asar bilan hali men tanishmagan edim. Bu asarni o'qib chiqsam, Hanafi mazhabida yozilgan juda mo'jaz, juda muxtasar va tushunishga juda qulay bo'lgan asar ekan. Mana shu asarni olib, men keyin yurtga qaytdim, haj ibodatlarini ado qilgach, shu asarni yurtga olib qaytdim dedilar. Burhoniddin Marg'inoniy Buxoroda tahsil olgan davrda talabalar fiqh ilmini o'rganishda Muhammad Shayboniyning Abu Hanifadan naql qilingan 6 to'plamdan iborat Zohiri rivoya asaridan o'qib o'rganar edi. Asarni yod olmagan talaba imtihondan o'ta olmagan hisoblangan. Bu jarayonlarni ko'rgan Marg'inoniy talabalar uchun oson tushuniladigan va barcha fiqhiy masalalarni o'zida jamlagan bir asar yaratish kerakligini anglab yetadi. Bu kishi aytadiki, men
şu talibi ilimlerini bu zahmet bilen, meşakkat bilen organiyatken ilimlerini kurup, Allah beni bir gün kadir kısa, tevfik verse, inşallah şu ahli ilimlerini, talibi ilimlerini, işlerini kolaylaştıradigan ve asanlaştıradigan bir asar yaratamayan deyip dilimge tüküp koydum dediler. Bu kişi 1165 yıllar o şey davırdı. O şey tabakat kitablar haber verişici. Bağdat'a baradı ilmi sefer bilen. Cüde köp ilmi seferler kigen. Uzu köplab alımlarına hayatını okseyiz. Hayatları köprak banışı ilim yürüdü. Seferlerden ibaret boladı. O şeyler Katar'ı bu kişi hem Marg'iloniy hem Bağdat'a baradı. Bu Bağdat'ta özü yaratmakçı bölgen eserge düş gelen. Kaysi ki Ahmed ibn Muhammed Hasan Eş-Şeymani Kuduri'ni El Arası'da Muhtasar-ı Kuduri degen eseri vardı. O kişi Manışı Muhammed Hasan Eş-Şeymani'ni Cami'u Sagir eserini onda on binlap meseleler kotarılıyor. O meselelerini ihçamlaştırıp halka sadde tilde yodlaşke, organişke asan kılıp bir muhtasar kılıp koygen iken. Muhtasar degeni şu, ihçamlaştırılgen degen. Bu kişi etedi ki, ben bu eserini kurdum dedi, tasadüfen kolumda çüktü. Ben dedi, cüde eserden aceplendim, eser menge cüdeye yoktu. Bu kişi Bağdat'tan kayıtıp kegenden kegen, ana şu Muhtasarul Kuduri'ni özüge bir kalıp kalıp oyanış. Yani masalalarını tertipleş üslubu da asas kalıp olup bu kişi dastlab Bidayetil Mubtadi degen asarını yazadı. Bidayetil Mubtadi ota kıska hazır kunda ham bar bunu naşırlar, naşırdan çıkan. Bunu o şey davırdagi talibi ilimler, bu kişinin şu davrdagi fiqh ilmiyle shug'ullanadiganlar bunun juda ham qisqa muxtasar bo'lib ketganidan qiynalib shu masalalarni o'rganishdi. Hazratdan buni o'zlari bir sharhlab kengaytirib berishini iltimos qilishadi. Men do'stlarimni taklifiga e'tiborga olib, Alloh taolodan tavfiq so'rab, yordam so'rab, men shu Bidoyatul Mubtadi asarimga An-Nihayatul Muntahi degan asarını yazışa kiriştim. Men asarga şunçalik berilip ketipman ki dediler, men asarını juda ham uzaytırıp yuborup ben dediler. Manba o'sha Nihayatul Muntahi o'sha davrda bir 8 toplamdan iborat juda katta shoh asar bo'lgan. Asarını bitirgandim ham edim ki, ya'ni bitirvam qoluvdim ki kitobni men juda ham uzaytirib yuborganim. Bundan odamlar malol kelishi va natijada meni kitobim o'qilmay tark etib qolinishi, o'qilmay qolishidan men qo'rqdim. Shunda men o'sha Abu Hanifadan kelgan rivoyatlarni eng sarasini va kuchli dalillarni hammasini bir joyga jamlab o'quvchiga bir malol kelmaydigan o'rtacha va Muhammad Shayboniyning Hanafiy mazhabining asl manbasini ichidagi kerakli manbalar ma'lumotlarini olgan holatda va o'zlarining yashab turgan davrlari, muhitlari, makonlarini e'tiborga olib, ana xalqning talabiga munosib, bugungi kunning talabiga munosib bir asar yaratishni oldimga maqsad qildim. Mana shu tarzda Allomaning Bidoyat ul Mubtadi, ya'ni boshlovchining boshlang'ich kitobi asari dunyoga keladi. Muallif unda qator masalalarning yechimini bayon etgan. Bu asarda men o'sha Kifoyatul Muntahida haligi ikkita kitobdan olgan masalalarimni yana saralab, eng qaymoq joylarini olgan edim Bidoyatul Mubtadi asarida. Ama şu Bidoyatul Mubtadi asarıdaki kaymak joylarını ham talibi ilimler bazı oralarda çünüşe kıynanıp kaldı. Ve neticede demek bu kitap diye ben indi çıralı bir üslupta şerhlep bir kullanma olarak, derslik olarak açı vermesem bu mesela yani. Bazı oralarda bizge göre, hanefilerine göre bunları bir tizimleştirip vermesem
bo'lmasa ekan degan fikr paydo bo'ldi. Va mana shu fikrdan keyin men Al-Hidaya Sharh Bidayatil Mubtadi nomli asarni yozdim. Qarang, 3-chi bosqichda keyin mana shu asar dunyoga keldi. 1177-yilda Hidoya asarini tugatdilar, 13 yil yozdilar. Sababi oson bo'lmadi. Bir tomonga Kifoyatul Muntahi asarini ochib qo'ydilar, ikkinchi tomonga Bidoyatul Mubtadi asarini ochdilar va kerakli masalalarni Hidoyaga kiritib, har bitta masalani nima qildilar? Sharhlab ketdilar. O'shancha tartib Quduriyning eng kerakli masalasini bayon qilib, undan keyin Abu Hanifani qarashlari, Muhammad Shayboniyniki, Abu Yusufniki va İmam Shofiy hazratlarining qarashlari va İmam Zufarni agar fikr keladigan bo'lsa, İmam Zufarni fikrlarini kiritib, agar Zohiriylardan, Avzoiylardan, shunaqangi oqim mazhablarining vakillarining fikrlari bo'lsa, ularning fikrlarini keltirib, yoki İmam Malik hazratlarining fikrlari bo'lsa, u fikrlarini keltirib, oxirida lano yoki qala al-Abdud Da'if, zaif bir banda deb Burhoniddin Marxoni yoki qala al-Musannif deb musannifni aytishcha deb Marxoni hazratlari oxiri xulosafiy gapni bayon qilganlar. Ya'ni chunki haqiqatda Kifoyatul Muntahini, Bidoyatul Mubtadiyga janrida yozilgan boshqa asarlarni o'qisangiz, fatvo qaysinga bo'lgan? Jamiyat qaysi fatvoga ergashgan degan savol sizni qiynaydi. Uni topish kerak. U ijtihod bilan topish kerak. Marxoni hazratlari o'sha jamiyat qaysi fatvoga ergashib ketganligini oxirgi xulosada keyin bayon qilganlar. Mana shu Hidoya Sharh Bidoyatul Mubtadiy asarida. Bu asarni o'ta qulayligini ko'rsatadi. Chunki muallifgacha bo'lgan janrlarda, masalan, fatvo janridagi asarlarda fatvo qaysin ketgan. Chunki har bir narsaga olimlar fatvo bergan, joiz degan, ruxsat bergan, hattoki mana shu paytda Xorazmda shunaqa fatvolar bo'lganki, u shimolda hali kun qisqa bo'lgan hududlarda musulmonlar hattoki bomdod bilan xufton bilan bomdod namozini qo'shib o'qishlikka ruxsat beruvchi fatvolar bo'lgan. Ya'ni insonni o'ylantiradigan, musulmonni chalg'itadigan fatvolar. Endi ularning ichidan saralab, jamiyat uchun eng muvofiqini tanlab berish uchun faqihdan zakovat, fasohat, tajriba, balog'at, juda katta tajriba talab qilingan. Hidoya asari ana shu tajriba natijasi o'laroq paydo bo'lgan asar. Buyuk faqih Burhoniddin Marg'inoniyning Hidoya kitobi yuksak ilmiy asoslar bilan yaratiladi. Mazkur bebaho asarni yillar davomida yig'ilgan tajriba va bilimlar qaymog'i deyish mumkin. Kifoyatul Muntahi asariga ham faqih buyuk ajdodimiz Burhoniddin Marg'inoniy hazratiga vaqt ajratmaganlar. Bir oy emas, 2 oy, 3 oy, 1 yil emas. Demak, qariyb 7 yildan oshiq umrlari ana bu ikkita manbani jamlashga ketgan bo'lsa, keyingi Bidoyatul Mubtadi asarini ham kamida 4 yil davomida u asarni ichidan yana ham saralab bitta asarga kiritish ancha vaqt olgan. 10 yildan oshiq umrlari mana shu ikkita asarni yozish, uni tartiblashga ketgan. Endi talab ilmlar qarasalar yana murakkab, qiynalish holatlari bo'lgandan keyin Hidoya Sharh Bidoyatul Mubtadiyni men endi jiddiyroq o'tirib yozmasam bo'lmas ekan degan xulosaga kelib, o'zlari avvalambor to'liq tushunib, boshqa mazhablardagi fikrlarni ham jamlab, ki o'zlarining xulosalarini yozish uchun 13 yil davr, 13 yil vaqt Burhoniddin Marg'inoniy hazratlari sarflashga to'g'ri keldi. Demak, buni oladigan bo'lsangiz, umrlari 1118-1197 bo'ladigan bo'lsa, taxriban demak 80 yilga yaqin umr ko'rganlar. Masalan, 80 ni qo'shganimizda taxminan 98-79 yosh. Ya'ni qancha umrlari safarlarda, Bag'dod, Balxda, demak umrlari ilm bilan o'tganligini ko'rishimiz mumkin. 80 yilga yaqin hayotlari davomida shu hayotni 20 yildan oshirib, deyarli 30 yili Samarqandda o'tgan bo'lsa, Samarqanddagi umrlari bir soniya bo'lsa ham fandan to'xtamaganlar, ilmdan to'xtamaganlar. Mana shu fikrlariga dalil sifatida Burhoniddin Marg'inoniy Hidoya asarlarining tamhidida ham, kirish qismida ham, Tabaqot asarlarida uchinchi nomlardan kelgan fikrlarda ham ko'rish mumkinki, Burhoniddin Marg'inoniy o'zlari aytganlar, men davrini yetuk olim bo'lmaganman. O'zimni nazdimda o'rta me'yor olimi bo'lganman. Shu sohani bir tushungan o'rta me'yor mutaxassis.
kamtarlikni qarang. Mendan ancha yüksek, ancha yuqori marralarni egallagan olimlar bo'lgan davrlar. Fakat ulardan bir farqim bo'lgan mana. Ular ana shu martabaga, ana shu maqomlarga chiqqandan keyin to'xtab qolgan ko'plar. Ya'ni kitoblarni yozib bo'lgandan keyin bo'ldi men o'z egallagan ilmlarimni egallab bo'ldim deb yo'g'iga keyin faqat o'sha egallagan ilmlarni gapirish bilan o'tishgan. Men shuncha umr ko'rgan bo'lsam bir soniya bo'lsa ham ilmdan to'xtamadim. Ya'ni o'zimni egallagan ilmimga kifoyalanib qolmadim. Bo'ldi. Shuncha narsani o'rgandim, bo'ladi menga degan fikr meni hech qachon hayolimda o'tmadi. Va har doim bir soniya bo'lsa ham, bir soat bo'lsa ham, bir kun bo'lsa ham fikrdan chiqarmadim. Olimlarning fikrini doimo o'qidim, mulohaza qildim, muhokama qildim. Kerakli joylarni keyin kitoblarimga kiritib bordim. Umrim mana shu jarayon bilan o'tdi. Bu ilmning davomiyligi. Mana shu narsa Burxoniddin Marg'inoniyni o'zlari aytishlari bo'yicha yutuqlari bo'ldi. Burxoniddin Marg'inoniy islom dinidagi sunniylarning 4 ta asosiy mazhabi asoschilarining asarlarini o'rganish bilan birga o'zi ham fiqhga oid bir qator asarlar yaratgan. Kotib Chalabi, Abdulhay Laknavi va Hidoyaning ayrim sharhlovchilari Burxoniddin Marg'inoniyning ko'plab asarlar yozib qoldirganini ta'kidlaydilar. Ha, Burxoniddin Marg'iloniyni ani Hidoya asarlaridan tashqari men aytdim, Hidoyani dastlab yozilishiga turtki bo'lganlardan bittasi Bidoyatul Mubtadi asar dedim. Bu o'sha Muhammad Shayboniyni Jomiyus Sag'irini eng qisqartmasi, kichik kitob bu. Uni o'sha sharshunoslikda o'sha Odil Qodiriy tomonlaridan bu kishi tarjima qilib nashrga tayyorlashgan. Undan tashqari o'sha Kifoyatul Muntahi asarlari kitab tajnis va mazid deb nom aytiladi yoki yana bir kitoblari bor muxtorotun navozil deyiladi kitobul faroiz asarlari bor kitobul muntaqo degan asarlari bor va kitobul faroiz degan asarlari bor umumiy bu kishini kitoblarini 20 dan ziyod soha turli sohalarda yozgan asarlar bor deb tabaqo kitoblarda aytilsa ham lekin bizlarga ma'lum bo'lganlari mana yuqorida men aytib o'tgan nomlarini zikr qilib o'tgan 9 ta asarlari ma'lum. Bularning ichida hozir shu yana Muxtorotun Navozilni bizi soha vakillari ustida ilmiy ishlar olib borishyapti, uni tarjima o'zbekcha nashrga tayyorlab borishyapti va eng asosiysi mana shu mashhur Hidoya asarlari bizga nasib qilib turibdi. Butun hayotini islom huquqshunosligiga bag'ishlagan alloma 1197-yilda 79 yoshida Samarqandda vafot etadi. Ulug' faqih Samarqanddagi 400 ga yaqin Muhammad ismlik faqihlar dafn etilgan Muhammadiylar qabristoni Turbatul Muhammaddiyin yonida dafn etilgan. Alloma shu Hidoyani tugatish jarayonlarida oxirgi tomlarini, qismlarini yozayotgan davrlarida qanaqadir o'sha Marg'ilon ahlidanmi yoki bir noxushlik bo'lib, bu kishida bir norozilik, o'sha muhitdan norozilik kayfiyati bir yuzaga kelgan deydi va bu kishi Samarqandga ketib qoladi. Kitobni dastlab Marg'ilonda o'tirib yozgan bo'lsalar, lekin oxirisini Samarqandda nihoyatladi. Samarqand eskidan mo'tabar ulamolarni yurti bo'lgani uchun Samarqandda bir odat bor ekan, Chokardiza degan qabriston bo'lgan ekan. O'sha manbalarda shuni aytadi. U Chokardiza qabristoniga islom fiqhi bilan shug'ullangan, faqih bo'lgan, zamonasini eng mo'tabar faqihi bo'lgan hamda ismi Muhammad bo'lgan va otasini ham ismi Muhammad ibn Muhammad bo'lgan. Faqihlar qo'yilar ekan u yerga. Burxoniddin Marg'iloniy shunchalik katta faqih, mana shunaqa asarlarni yaratgan olim bo'lishlariga qaramay, ismlari Muhammad bo'lmagani uchun, Ali bo'lmaganligi uchun Samarqand ahlini e'tirozi shu qabristonga, faqihlar qabristoni deylar ekan u Chokardiza qabristonini. Shu faqihlar qabristoniga qo'yilmoqchi bo'lishganda xalqdan shu e'tiroz bo'lar ekanki, bu kishi ismi Muhammad emas-ku.
Keyin o'sha mas'ullar o'rtaga tushib, shu chokardiza qabristonining chekki qismiga dafn qilingan deyiladi manbalarda. Bugun biz buyuk ajdodimiz Hanafi fiqh rivojiga munosib hissa qo'shgan Burxoniddin Marg'inoniyning ibratli hayot yo'liga nazar soldik va tegishli xulosalar chiqardik. Kelgusi ko'rsatuvimizda esa allomaning islom qonunshunosligida eng muhim manba sanalgan mashhur Al-Hidoya asari haqida so'z yuritamiz.